assalomu alaykum hurmatli do'stlar demak so'nggi darslarimizning birini boshlaymiz men o'tgan safar sizlarga ing va to infinitiv mavzularini tushuntirib bergan edim va uchinchi to'rtinchi mashqlarni esa uyga vazifa sifatida bergan edim demak tekshirishdan boshlaymiz to'qson sakkizinchi betdagi uchinchi mashq yoki tu yoki ing holatda qo'yib chiqish kerak would you like to watch TV? To bo'ladi i love drawing. chunki lavedan keyin ing keladi me too, men ham Amy likes riding her bicycle. ing bo'ladi endi yozganimizda oxirdagi i tushib qolib ING qo'shilib buni aytganmiz the children love eating ice cream. Love dan keyin ing kelishi swimming is my favorite sport suzish mening sevimli sportim bu yerda suzish ot bo'lib kelyapti Nikos and maria would like to go to the cinema tonight to bilan bo'ladi chunki like emas would like bu yerda yozilgan reading books is one of iyor hobbies kitob o'qish uning hobbilarining biri reading kitob o'qish ma'nosida kelyapti demak bu yerda ot bo'lib kelyapti to'rtinchi <laughs> mashqqa o'tamiz i like listening to music degan bu yerda o'sha like love yoki don't likedan foydalanib o'zimiz yozib chiqsak bo'ldi bu o'zingiz haqida bo'lishi kerak aslida buni tekshirishimiz Iı, bu ba'zilarda noto'g'ri chiqishi mumkin men o'zimga mosini o'qib hozir chiqaman kitob o'qishni men yaxshi ko'raman sevaman shuning uchun i love reading books deyman teatrga to'g'risi <laughs> eslolmayman qachon borganligimni bu meni aybim albatta borish kerak demak menimcha borish yoqsa kerak kimdir yur desa borardim i like going to the theater tennis o'ynashni uncha yo'q yoqtirmayman i don't like playing tennis velosiped minish jonu dulim sevaman i love riding a loveringb ovqat qilishni bilmayman demak yaxshi ko'rmayman like cooking mana tushundinglar bajarib bo'ldik ana endi progress chekka o'tamiz birinchi mashqini ham berganman uyga vazifa Salar sanaladigan otmi sanalmaydigan otmi deb yozib chiq deyapti si bo'lsa countable sanaladi u bo'lsa uncountable bread u ya'ni uncountable eggs c countable cheese u uncountable biscuits c countable lemonit u uncountable oranges c countable meat u uncountable butter u uncountable nimaga qayerdan ajratsak bo'ladi birinchidan yodlash kerak sanalmaydigan otlarni ikkinchidan farosatni ishlatish kerak bu yerda ko'plik qo'shimchasini oldi degani u sanalsa bo'ladi degan. shuning uchun ko'plikda ishlatsa bo'ladi bularni uh, ikkinchi mashqni ham albatta qilib chiqamiz demak ketdik pishloq ya'ni qancha pishloq bor deb so'rash kerak how mach is there degan demak not much ko'p emas haqiqatdan ko'p emas pishloq endi kartoshkalarni so'raymiz how much bo'lmaydi bu yerda Sanaladi-yu. how many potatoes are there yoziladi demak ta ko'p emas not many deb qo'yiladi Lemonade sanalmaydi limonad ko'rib turibsiz how much lemonade is there ko'p emas not much qarang sanalmaydigan ot bo'lsa how much deysizda keyin o'sha mahsulotning nomini qo'yib is there are there emas to'rtinchisi how much milk is there not much beshinchisi how much bread is there not much how many bananas are there not many Ba agar sanaladigan ot bo'lsa albatta bu yerda meni ishlatiladi 3 uchinchi mashq o'tamiz sam aniliga demak ikkinchisida sam bo'ladi pozitiv gap 3 uchinchisida ham sam bo'ladi pozitiv gap farqi yo'q sanaladimi sanalmaydimi sanga sana sana sana. farqi yo'q sanaladigan ot ko'plikda bo'lsa bo'ldi to'rtinchisiga eni bo'ladi negativ gap beshinchisiga eni bo'ladi g'irt savol gap oltinchisiga eni bo'ladi inkor gap demak davom etamiz to'rtinchi mashq juda judayam ko'p yozish kerak ekan shuning uchun vaqtimizni ayab yoki tekshiramiz birinchisidan in the park bog'da ba bolalar bormi yes there are some boys ha Bollar bor how many boys can you see i can see three ikkinchisi are there any horses in the park? otlar bormi no there aren't any horses otlar yo'q deyapti shuning uchun savolni davom ettirmayapti qancha otlar ko'ryapsan deb o'tirmayapti endi bunday uchinchisida are there any women in the park qaytaraman are there any women in the park ayollar bormi ha bor yes there are some women yes there are some women how many women can you see how many women can you see i can see two i can see two kings are there any ducks in the park are there any ducks in the park yes there are some ducks. Yes, there are some ducks. How many ducks can you see? How many ducks can you see? I can see three. I can see three. Gotaman. Are there any monkeys in the park? Are there any monkeys in the park? No, there aren't any monkeys stop hold would you like to go to the theater tonight and no I don't like going to the theater well we can go to the cinema then that's a good idea I would like to see that new film with Eddie Murphy it's a comedy great I love watching comedies let's meet at the cinema at eight o'clock then okay bye would like savol bo'lib kelyapti ikkinchisida like o'zi kelyapti ing bo'ladi uchinchisida would like kelyapti shuning uchun ham to see to'rtinchisida love kelyapti ainji demak do'stlar kitob tugadi kitobimiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlarim ana endi sizlarga tavsiyam sizlar mana shu bir yuz ikkinchi betdan boshlab meni ham qo'limda kitob turibdi men uydan turib hozir bu videoni tayyorlayapman kompyuterim esa ishxonamda varoq ovozlari eshitlayotgan bo'lsa kechirim so'rayman albatta bir yuz yigirma oltinchi betgacha bir yuz ikkinchi betdan 126 yuz yigirma oltinchi betgacha bo'lgan barcha barcha mashqlarni qilib chiqing buni sizga men maslahat beraman kuchli maslahat beraman chunki men buni video darslik qilib albatta chiqaraman keyin raunda ikkiga o'taman hattoki ishonasizmi 127 betga qarasangiz lug'at bor ana shu lug'atni ham aytib chiqish niyatim bor birma bir lug'atni ham yodlatmoqchiman siz aziz muxlislarga video kuzatuvchilarga kechirasiz muxlislar deyman keling unda 102 betdagi 102 betdagi 1-chi, 2-chi, 103 betdagi 3-chi va 4 to'rtinchi mashqlarni tez qilib ketsak Demek birinchi mashq an orange a pizza an elephant a lion a sandwich, a pine apple and araizer a schoolbeg nimagaligini tushuntirmayman ikkinchisi ikkinchi mashq ya'ni an alligator a ship a dog an owl, a monkey, an ostrich an ant, a tiger uchinchi mashqqa o'taman bir yuz uchinchi betdagi one cow, two coats. one man, two men. one Iblan. English one one scarf, three scarves. one child, four children. one tooth, three teeth. one glass, two glasses. one cherry, five cherries. one book, three books. one person, four people. one boy, three boys. One zebra, two zebras. One lion, ten lions. One woman, two women. Vagat A, İ gozgarat. One tomato, two tomatoes. es. One bag, three bags. They make maşk. Three buses, two feet, four keys, three boxes, five mice, two uh, dishes, four fish. Six strawberries mana shunday qilib tekshirib chiqamiz juda sodda juda oson ana tekshirib ham bo'ldik demak siz bir yuz to'rtinchi betdan boshlang o'sha bir yuz yigirma oltinchi betgacha juda tez ko'rib chiqsak bo'ladi buni demak rahmat sog' bo'ling va salomat bo'ling